Qirolni sherni yoniga sichqon kelibdi-da. Hali boyagini davomi. Sichqon kelib, "Shohim," debdi, "bir qoshiq qonimdan kechsangiz, afv etadigan bo'lsangiz, jazolamaydigan bo'lsangiz, bitta gapim bor." Shoh mayli aytdi. Shunda sichqon, "Sizni bir oyda, bir oy mobaynida o'ldiraman, shohim," debdi. Sichqon, "Senga bir oy muhlat. Mabodo bir oyda meni o'ldirolmasang, men seni o'ldiraman," debdi. Sichqon chiqib ketibdi. Qirol sher bir hafta o'tibdi, 2 hafta o'tibdi, sichqondan darak yo'qmish. Uchinchi haftaga o'tgandan keyin o'ylanishni boshlabdi. Sichqon qanday meni o'ldirar ekan? Sichqon zahar berib o'ldiradimi? Kechqurun o'ldiradimi, kunduz o'ldiradimi, qachon o'ldiradi degan o'y, tashvish uni tinkasidan quritdi. Uchinchi hafta tugab, to'rtinchi haftasiga o'tibdi. O'ylanaverib, o'ylanaverib holdan toyibdi. O'y, tashvish sherni yiqitibdi. Bir oy o'tgandan keyin sichqon 5-6 ta o'rtoqlarini yig'ib, o'rmondagi hayvonlarni yig'ib, "Yuringlar, bir sherni yo'qlab kelamiz," debdi. Va sherni yoniga kelishibdi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, sher o'lib yotgan ekan. Qissadan qissa nima demoqchiman? Qissadan qissa, bu sher sizsiz. Ha, bu sher sizsiz. Sichqon esa bu miyangizdagi g'am tashvishlar, o'ylar. Shuning uchun g'am tashvishga berilmang, hech o'ylanmang. O'y tashvishlar sizni adoyi tamom qilishi mumkin. O'ylanib, siqilib yurganlarga jo'natib qo'yamiz sekin. Bu dunyo siqilishga arzimaydi.